Monitor olayotganda qaysi monitorni olsa yaxshi mashinaga, ya'ni qaysi monitorlar sifatli deyilyapti. Shunga qisqacha javob berib o'tib ketamiz. Qaysi do'kondan, qayerdan olishingizdan qat'iy nazar monitorni mana shu to'rttasini maslahat beramiz. Birinchisi Kenwood, ko'rsanglar bo'ladi, eng tez sifatli ishlaydigan. Undan keyin ikkita quloqli Diamond X80 modeli. Mana shu monitorni olsanglar bo'ladi. Bundan keyin hozirda bunaqa Beza 1K bo'lib chiqqan, ko'rsanglar bo'ladi. Ko'rsatchi sifati juda zo'r va oxirgisi legendarniy Tez monitor. Bilasizlar, buni orqa oldi video registratorlarni hammasini o'zi chiqaradi. Mana shu qayerdan olsanglar, mana shu 4 ta monitorni olsanglar, pulingizga adashmaysizlar. Agar sizlarga shunaqa sifatli monitorlar kerak bo'lsa, manzil Sergeli Mashina bozor 5-15-do'kon. Pastda raqamni qoldiramiz. Bemalol bizga aloqaga chiqib bu narsalarni to'liq yana ma'lumotlar olsanglar bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab bu narsalarni yetkazib berish xizmatlari bizda mavjud.